Mundaq üç gapni qosingizni sestivassangiz mayli, lekin hergiz igizingizdan chiqamasligingiz kerak. Birinchi, oilangizdagi ko'ngilsizliklarni do'stingizga aytmang. Chunki do'stingizningmi sizga chin yurakidan ko'ngil bo'lishini atay. Balkim bu gaplar kun otilmaylar ko'chaga chiqib, so'z chechak bo'lishi mumkin. Ikkinchi, munosabatingiz har qancha yaxshi bo'lsa-mu, o'zingizning maqbiyatligi va ojizligini boshqalarga aytmang. Chunki bularni bir odam ortiq bilsa, sizga bir xavf ko'payadi. Navoda ular bilan orazlashib qolsangiz, sizning ular deganlaringizning hammasi maqbiyatlik bo'lib turaverishini atay. Uchinchi, o'zingizning muvaffaqiyat tajribalarini boshqalarga hargiz aytmang. Qanchalik muvaffaqiyat qozonib ketishingizdan qat'i nazar, o'zingizni ko'kka ko'tarmang. Chunki hech kim sizning o'zidan eshib ketishingizni xohlamaydi. Ota-onangizdan boshqa hech kim sizning o'zidan yaxshi turmush kechirib ketishingizni aslo xohlamaydi. Reallik shuki, siz sirlaringizni qanchalik oshkorlagan siri yo'qtadiganingiz shuncha ko'p bo'ladi.